Уже avtobanda, avtomagistralda mana shunaqa tor yo'lga kirganimda rosa so'kinayotgandim bor. Kecha kechasi soat 10 gacha yurdim mana shu yo'lda. Eng qizig'i, bir 70 kilometr yurib qo'ydimda, ani tog'ni ichiga qarab kirib ketyapman. Kecha rosa so'kinuvdim, bekor tug'ildim, abort qilib tashlasa bo'lardi, mani qiynashadi, har doim manga qiyinchilik kelardi deb kecha kechasi so'kinayotgandim bor. Bugun ertalab ko'zni ochib, mana bu atmosferani ko'rib, voy, maza qilib boru. Alhamdulillah, atmosfera lekin, короче, til bilan anaqa qilib tushuntirib, tasvirlab, qanaqadir qonun qoidasini tushuntirishga ojiz bo'lib bo'ladi boru. Anavi kelishiklar boru, tushum kelishiga, bir narsa kelishiga, qo'shimchalar, ona tili anaqalarini yo'qotdi oyog'imni tagidan. Короче, o'zbekchangga ham bitta o'rtog'im bor edi, o'zbek, o'zbekchangga ham, tojikchangga ham deyotgandi. Ana yotibdida bu boru. Короче, ha, kayfiyatda boru 100 qilib yubordi, ishoninglar. Man hozir kayfiyat, kecha kechasi abort qilsa bo'lardi deb uxlagan odam mana bugun ertalabdan kayfiyat og'iz kindikkacha tushgan, tepasi peshonagacha ko'tarilgan, o'zlaring tushundilaring, короче.